Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana o'ramalarimiz chiqdi. Bemalol kelaverasizlar. Mana o'ramalar bor. Barcha kaboblar chiqqan. Bala, Kavkaz, Napoleon, kuyov, заказ qiyma, achchiq qiyma, mana tabakalarimiz bor, овощной lar hammasi bor. Kelaverasizlar mana Mezon kabob xizmatingizda. Hozir aka, mana baliqlarimiz ham chiqqan. Qiltirig'i yo'qda, kelib buni yeyaverish kerak. Hozir aka, buni o'sha Norin daryolarda urilib, urilib buni yo'q qolmaganda mana kelaverasiz. 100 ta, 50 ta, 200 ta, 300 ta заказ beraverasiz. Tayyor, xudo xohlasa, bemalol yetkazib beramiz. 20:00 ga murojaat qilinglar, tez va sifatli yetkazib beramiz. Mana Bilolxon akamiz keldilar Nizom kabobga, 15 yashashyaptilar. Bu kishini Namanganda hamma taniydi. Katta qassob bo'ladilar. Okani taniganlar olib jo'natib qo'yasizlar. Shashliklar zo'rmi, Bilolxon aka? Yaxshi. Nima deysiz? Zo'r, zo'r. Kelishaverasiz, tavsiya berasiz. Bo'ldi. Kelavering. Bo'ldi, bo'ldi. Napoleonlar, jinni plitka. To'g'ramchi mol go'shti 22 ming, Kelaylik, qo'y go'shti 27 ming. Mana ish vaqtimiz 1 gacha, bemalol kelaverasizlar, hurmatli mijozlar. Barcha kaboblar bor. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana o'ramalarimiz chiqdi. Bemalol kelaverasizlar. Mana o'ramalar bor. Barcha kaboblar chiqqan. Bala, Kavkaz, Napoleon, kuyov, заказ qiyma, achchiq qiyma, mana tabakalarimiz bor, овощной lar hammasi bor. Kelaverasizlar mana Mezon kabob xizmatingizda. Eski do'st yonimda bo'lsa, eslatar yoshliklarim, o'ynab o'tgan ko'chalar ham, qanchalik do'stliklarim, tog'u dasht gulzor.